Fortnite'dagi Человек-паук, Pacquiao Киберспорт jamoasi va PUBG chempionati. Hammaga salom, bu Kiberuz loyihasi va yaqin daqiqalar ichida barchasiga oydinlik kiritamiz. War Thunder'ga qanotli sherlar qo'shiladi. Dekabr oyining 2-yarmiga kelib War Thunder o'yinida yangi texnikalar qo'shilishi kutilmoqda. Ular asosan Isroil, Germaniya va Yaponiya uskunalari. Masalan, nemis razvedka samolyotlari dushman tomonini yaxshi o'rganish uchun qulay hisoblanadi. O'zini pulemyot va kichik bombalariga ega. Undan tashqari Challenger W hamda Leclerc 2003 zamonaviy tanklari ham qo'shiladi. Yaponiyaning Type 10 BTR'lariga ham alohida e'tibor qaratishimizni so'rashdi. U yerda o'q otish tezligi yuqoriroq va dizel yonilg'isida yurgani uchun harakatlanish ham biroz tezlashgan. Bularning barchasiga dekabr oyining 2-yarmida oydinlik kiritamiz. Siz esa kommentlarda qaysi o'yin yaxshiroqligini yozing. War Thunder yoki World of Tanks. O'zi shu va shunga o'xshash o'yinlarda ba'zi narsalar tekin bo'lsa, ba'zi narsalarni sotib olishingizga to'g'ri keladi va sotib olish uchun sizga eng yaxshi yordam beradigan narsa bu albatta Ipak yo'li bank va uning virtual Visa kartalari. O'z bilganingizdek, bu kartalar orqali hech qanaqa foiz va komissiyasiz, xavfsiz yo'l bilan osonlikcha har qanaqa xaridni amalga oshirsangiz bo'ladi. Batafsil ma'lumot va programmani telefoningizga ustunovka qilish uchun video ostidagi ko'k silkaga bosing. Shu orqali siz bizni loyihamizni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari o'zingizga ham plus. Boshqalar onlayn xaridda qanaqadir foiz yoki komissiya bilan qilishsa, sizda hammasi oson o'tadi. Bir ikisimda bu bilinmasligi mumkin, lekin katta summalarda juda yaxshi farq qiladi. Xullas, nima qilishni o'zingiz juda yaxshi bilasiz. The Game Awards 2021'da Activision Blizzard kompaniyasi ishtirok etmaydi. Bu haqda tadbir asoschisi Jeff Keighley shunday degan: "The Game Awards dunyoda shiddat bilan rivojlanib borayotgan o'yin sohasi uchun haqiqiy bayram. Hech qaysi kompaniyada zo'ravonlik, odam ajratish yoki shunga o'xshash nosog'lom ishlar bo'lmasligi kerak. Lekin shunga qaramasdan Activisionning ikkita o'yini ovoz berish jarayonida qatnashadi. Bular Call of Duty va Call of Duty Warzone. Eslatib o'tamiz, Activision Blizzard kompaniyasini jinsiy zo'ravonlikda ayblashgan edi va shu jumladan aynan kompaniya direktori Bobby Kotick'ga ham ayblovlar ag'darilgan, lekin u hech qaysini tan olmagan edi. Qiziqarli tomoni shundaki, bunday tegajonliklar aynan mana shunday tadbirlarda bo'lgan, ya'ni yo yigitlar ichib olib qizlarga tegajonlik qilishgan, yoki yigitlar qizlarni ichirib qo'yib, mast qilib qo'yib baribir tegajonlik qilishgan. Bu narsa rostdan bo'lganmi, bo'lmaganmi aniq bir narsa deyolmaymiz. Har holda gumon qilish bu noto'g'ri narsa va hammasini vaqt ko'rsatadi. Yilning eng yaxshi o'yinini aniqlash uchun ovoz berish jarayonlari allaqachon boshlanib bo'lgan. Bu haqida tanish uchun saytga kirishingiz mumkin. Mana bu hozirgi kungacha bo'lgan rating screenshoti. Undan tashqari tadbirda 2,5 yil tayinlangan premyera namoyishi bo'lishi kutilmoqda. Bu Legend of Zelda Breath of the Wild o'yini bo'lishi mumkin. Keanu Reeves hamda Carrion Moss ham tadbirda qatnashadi degan taxminlar bor. Bu Matrixa filmining 4-chi qismi uchun qilingan promo kampaniya doirasida bo'ladi. Yana bir mishmishlarga qaraganda Mortal Kombat mualliflaridan qanaqadir yangi o'yin taqdim qilinishi mumkin. Xullas, 10 dekabr kuni bo'lib o'tadigan taqdirlash marosimi zerikarli bo'lmaydi. Dota bo'yicha o'tkazilayotgan DPC turnirida ham qiziqarli holat yuzaga keldi, ya'ni u yerda Navi ham, Virtus Pro ham yutqizib qo'ydi. Virtus Pro yangilangan tarkibda o'ynagani uchun yutqizib qo'ydi degan fikrlar bo'lishi mumkin, lekin uni raqibi Hill Risers ham yangilangan tarkibda edi. O'yin 2-1 hisobida Hill Risers foydasiga hal bo'lgan. Virtus mayli hatto bitta kartada yutgan, Navi bo'lsa umuman bitta ham yutolmasdan 0-2 hisobida mag'lubiyatga uchradi. Amaldagi chempionlar Team Spirit esa o'zlarini uyaltirmagan holda g'alabaga erishdi 2-0 hisobida va ularning raqiblari hozirgi reperga tegishli X Team Unique jamoasi. Ya'ni bu haqida oldingi videoda ham aytib o'tganidek, hech kim tanimaydigan reper birinchidan o'zini reper deb e'lon qilgan, keyin esa Team Unique jamoasini sotib olgan. Ko'pchilikning fikricha, aynan jamoa reperga tegishli bo'lgani uchun ham ketma-ket yutqizib yotishibdi. Bu yerda reper Kibersport jamoasini sotib olgan bo'lsa, dunyoni boshqa bir burchagida sportchi o'zini kibersport tashkilotini tuzishga va'da berdi. Bu Manny Pacquiao. Afsonaviy bokschi o'z jamoasini Team Pacquiao GG deb nomlashini aytib o'tgan. Juda ham kreativ qaror. Jamoa reytingini oshirish uchun har xil streamer va blogerlarni jalb qilishmoqchi. Ayni damda Filippinning eng mashhur 4 streameri bilan hamkorlik boshlangan. Keyinchalik turli tadbirlar o'tkazib, yaxshi kibersportchilarni saralab olish niyatlari bor. Manny Pacquiao 8 vazn toifasida jahon chempioni bo'la olgan yagona bokschi hisoblanadi. 72 professional o'yindan 62-tasida g'alaba qozongan. Sentyabr oyida prezidentlikka o'z nomzodini qo'ygan edi. Saylov 2022-yil bo'lib o'tadi. U davlatdan qochib ketadimi yo'qmi? Bunisini vaqt ko'rsatadi.
Fortnite'da Dwayne Johnson obrazi qo'shiladi. O'yin obnovleniyasining 3-qismiga bag'ishlangan treylerda amerikalik mashhur aktyor Dwayne Rock Johnson namoyish etildi. I got over it. O'zi treyler juda chiroyli ishlangan. U yerda syujet voqealari va gameplay jarayoni ko'rsatildi va bu har doimgidek epic. Undan tashqari o'yinga Spider-Man obrazi va 4 ta kosmik qurol aslahalar ham qo'shiladi. Kartaga ham yangilik kiritishgan. Endi siz o'zgaruvchan ob-havoga duch kelasiz. Masalan, tornado. Palatka qurib, qurol yarog'ingizni bekitishingiz mumkin bo'ladi va tepaliklardan sirpanib tushish ham mumkin. Undan tashqari endi xuddi Spider-Man kabi fitf-fitf qilib uchib yura olasiz. O'zi oxirgi payt Fortnite juda ham aktiv o'yinlardan biri bo'lib qolgan. Masalan, Naruto yoki Dune personajlarini qo'shilishi. Bilmadim, nimaga shuncha pluslari bo'lishiga qaramasdan bizan O'zbekistonda bu o'yin bunchalik mashhur bo'lmagan. Ma'lumcha, shunchaki PUBG mashhurroq. Nimaga PUBG mashhurroq degan savolga? Chunki PUBG mashhurroq deb javob berishadi. O'rtoq, men qanaqa o'yin o'ynasam bo'ladi deb kimdir so'rasa, PUBG o'yini deyishadi. Nimaga PUBG o'ynashim kerak desa, chunki hamma PUBG o'ynaydi deydi. A nimaga hamma PUBG o'ynaydi desa, chunki hamma PUBG o'ynaydi. Team Liquid PUBG Global Championship turnirining grand finaliga yo'llanmani qo'lga kiritdi. O'zi musobaqadagi sistema men uchun biroz tushunarsizroq. Masalan, boshqa turnirlarda bir-biri bilan o'ynab yutqizgan chiqib ketib, yutganlar saralanib finalga chiqsa, bu yerda qanaqadir men uchun tushunarsiz bo'lgan, xuddi ligaga o'xshagan narsa, ya'ni hamma jamoalar bir-biri bilan o'ynab chiqib, keyin eng ko'p ochko yig'ganlari grand finalga chiqsa kerak menimcha. Chunki oldingi hafta Argentinaning KPI Gaming ham grand finalga chiqqani ma'lum qilingan edi, lekin boshqa jamoalar turnirdan chiqib ketmagan. Yana ancha o'ynashadi va final 19-dekabr kuni bo'lib o'tadi. Virtus Pro da ham grand finalga chiqish imkoniyati bor. Hozircha ular kuchli 5-talikda yaxshi o'rnashib turishibdi. Eslatib o'tamiz, mukofot jamg'armasi 2 million dollarga teng va agar bu turnirda Virtus Pro g'alaba qozonsa, unda 2021 yil faqat MDH davlatlariniki bo'ladi. Chunki bundan oldingi Major turnirida ham, international da ham aynan MDH davlatlari jamoalari g'alaba qozongan edi. Endi Virtus PUBG da g'alaba qozonsa, bu yil bizniki bo'ladi. Nima ham deymiz? Omad va qo'shganinglar bilan qo'shiqaringlar. Fallout 3 qaytadi. 2003-yil Interplay kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilishi kerak bo'lgan Fallout 3 moliyaviy yetishmovchiliklar tufayli to'xtatilgan edi. O'yin ustida ish olib borgan Black Isle kompaniyasi tarqatib yuboriladi va uning avtorski pravalari 6 million dollar evaziga Bethesda Games Studios'ga sotib yuboriladi. Bethesda Games 2008-yil Fallout 3'ni chiqaradi va u oldingilariga qaraganda ancha boshqacha edi. Lekin 2007-yilda boshlang'ich Falloutning dizayn dokumentlari taqdim etiladi. U aynan Black Isle Studios tomonidan ishlangan va vaqtinchalik Van Buren nomi bilan atalgan edi. 2017-yilda esa Adam Latsko ismli game designer aynan mana shu dizayn dokumentlariga asoslangan o'yin ustida ishni boshladi. Bu jarayon ustida u Black Isle studiyasining sobiq xodimlari bilan maslahatlashgan va o'yinni Unity dvijokida ishlab, Tekinga tarqatishga va'da bergan. Aynan o'sha eski Falloutga xiyonat qilmagan holda har bir detal ustida aniqlik bilan ish olib boramiz deb aytib o'tgan Adam Latsko. Bu eski va qadrdon o'yinlarni sog'irib nostalgiya qiladigan odamlar uchun yaxshi yangilik, lekin o'yin qachon chiqadi hech kim bilmaydi. Har holda uni ustida faqat bitta odam o'zini bitta yordamchilari bilan ish olib bormoqda. Qanaqadir katta kompaniyaning ishi emas. Kosmos haqidagi o'yinga 400 million dollar yig'ishadi-yu, lekin o'zimizni qadrdon Falloutga hech qanaqa yordam yo'q. Eslatib o'tamiz, oldingi videoda Star Citizen o'yini haqida aytib o'tgan edik. U o'yin 10 yildan beri ishlanadi, Kopti kompaniya uni ustida ish olib boryapti, qachon chiqishi ham noma'lum. Lekin shunga qaramasdan crowdfunding, ya'ni yordam qilib 200 million dollar yig'ishgan edi. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Hech kim tanimaydigan kompaniya tomonidan absolyutni yangi o'yinga 200 million dollar tikkan yaxshimi? Yoki Falloutni qaytarish uchun yordam bergan yaxshiroqmi? Har doimgidek o'z fikringizni kommentlarda yozib qoldirasiz. Qora Chilek-Pauk haqidagi yangi multfilm teaseri taqdim etildi. U qora tanli Miles Morales va undagi noodatiy qobiliyatlar haqida ishlangan multfilm edi. Birinchi qismi 2018-yil dekabrda chiqqan va chiqishidan oldin ko'pchilik xavotir olgan edi. Qora tanli Chilek-Pauk bu qanaqa, yaxshimi yomonmi deb. Lekin kutilganidan ham yaxshi natijalar ko'rsatib, hatto Oscar'ni ham qo'lga kiritgan edi. Sizlarga qanaqa bilmadim, shaxsan menga juda ham yoqqan bu multfilm. Birinchidan syujeti juda qiziqarli, ikkinchidan o'sha animatsiyasi, ishlanishi, vizualni tomonlama hammasi juda ham
zo'r ishlangan. O'zi qora tanli Spider-Man boshqa personajlarga qaraganda yengiroq, yoshroq hisoblanadi. U haqida birinchi marta 2008-yil Barack Obama prezident bo'lganida o'ylashgan, ya'ni birinchi qora tanli prezident va shunga moslab qanaqadir bir qora tanli balki personaj o'ylab toparmiz deyishgan. Bo'larmikin, bo'lmasmikin deb o'ylab o'tirishgan payt oxirgi nuqtani Donald Glover qo'ygan. Qora tanli aktyor va muzikant Sobshchestvo serialida o'ziga Chelak-Pauk kiyimini prosta prikol sifatida kiyib ko'radi va bu yozuvchi Brian Michael Bendis uchun juda ham o'ziga xos ko'rinadi. Birinchi marta rasman qora Spider-Man haqidagi komiks 2011-yil dunyo yuzini ko'rgan edi. Shu paytgacha ko'plab komikslar, afsonaviy multfilm va juda ham qiziqarli o'yin dunyo yuzini ko'rdi. Donald Glover esa Childish Gambino taxallusi bilan tanilgan artist hisoblanadi. Uning eng mashhur qo'shiqlaridan biri This is America. This is America. Don't catch you slipping now. Bu mashhur komiks qahramoni haqidagi qisqacha ma'lumotlar edi. Yoqqan bo'lsa o'zingiz bilasiz. Oldingi videomizda shu qiz chiqqanidan keyin ko'pchilik kommentlar yozib tashlagan edi, shu qizni chiqaringlar, yo'q deb va biz aytgan edik, shu komment 100 ta like yig'sa chiqadi degan edik. 100 ta like yig'madi, dedi 90 ta yig'di, no endi shu 90 ta odamning fikrini yerda qoldirmaymiz. Shuning uchun bu qiz bilan biz juda ham qiziqarli rubrika o'ylab topdik, ya'ni har xil kiber sportchilarni ko'rib ulaga baho beradilar. Aynan qiz bola sifatida. Так, birinchi kiber sportchimiz. Как будто геймер desa, mana shaqa bo'ldi menga. Да, геймер deganda birinchi o'pish hayotida. Так. Геймер adasi bo'lsa kerak. Yo'q, по-моему, anaqa yaxshi hayotdan геймер bo'lmagan. Геймер deganda birinchi bo'lib xayolingizga bunaqa odam kelmaydi. Oxiri bo'lib keladigan. Yo'q, геймер aziyat bo'lsa, unaqasi keladi. Геймер европеец. Где-то 30 yosh bo'lsa kerak. Balki 30. Ну, геймер deganda shunaqa tepakal odam xayolingizga keladimi? Да. Так. Bu hayata... bu juda ham mashhur va juda ham boy kiber sportchilardan biri hisoblanadi. Aha. Ustozoda kiber sportchi desa ham bo'ladi. Bu menimcha aqlli bola. Hammasi po'moma aqlli bola. Nima esa o'ta strategiya, qanaqadir qanaqadir analitikiy mishlenie kerak-ku. A, bu Tetris bo'yicha gamer bo'lsa. Так, Tetris bo'yicha ham rekord ursa bo'ladi. Ha. Mani rekord urava. Aqlli qizlar. Instagramga bo'ladi. Ovqat pishirishni bilaman. Instagramga bo'lib yozib qo'yaman. Так. Zay. Зай. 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 В принципе, симпатичный парень. Сочи деньгалей, такой рыженький. Сочи деньгалей болюсь керей, албатта рыженький болюсь керей. Ма текки сочи ларым бала. Бухай оттахчы нема ереша омейма. И буне ям холы бар ага. Так что... Мане ям холым бар, холымды. Йоко. Скриптонит. Русалам скриптонит ба? Йок. Толик Сяо Эйт. Trener. Juda ham omadsiz trener. Trenerlar ham bo'ladimi? Yo'q, bu o'zi o'yinchi, lekin hozir oxirgi yil trenerlik qilyapti. To'y trenerlar bor. Da, da. Kipet sport bo'lib ketibdi-yu. Har doim finalga chiqib, aynan finalda yutqizadigan trener. Ya'ni finalgacha zo'r yutib kelishadi-da, cho'tki yutib kelib finalda yutqizishadi. Aytdim-ku, ularda analitik mishlenie zo'r bo'ladi. Menimcha hozir analiz qiladi-da hammasini ikkinchi o'yinda скорее всего, даже уже финал дают чары. Бу дүниодаги эң машхур, эң зор дот ойынчылардан биттасы. Ага. Джерекс. Жүдә бой. Ага. Белмейм, хәзер неч пул бар, но 2 миллион доллардан күп пул бар адашмасам. О, ухты. Да. Так, дотада шунака катта пул ойналады. О, по 10 баллы шкале, хамада озыны типажы бар. И все равно, оно, хама итчады, типа, внешность не главное, главное внутренний мир. Уже стереотип боб кеткенде, лекен на самом деле шунака, возможно, был вообще мудак, да? Вообще стрёмный боле, да? И хозер мам бунге там едте берема, а на самом деле плюс внутренний мир и там минус едте. Он бьет кошек, да? Да, да, да. А если яхше боле босы, то там уже 15 боб кедали. Так что среднячок. Так что пока что 7, чисто внешне. Ну мы думали, сбок катли спортче. Как будто озбе. Да. Прям очевидно. Бу кошле, улыбка такая, типа. Масли чуши был масли. Он нам постоянно ушады. Миллионер бу самам. Так. Санджи, узымыз киберспортчы. Ага. Россияны таныклы командасы да ойнерды, лекен хайдалып кетті. Неме? Bekorchi deyishdi, qanaqadir o'ynashni bilmaydi deb haydab yuborishdi, lekin bu narsaga onasi prosta ruxsat bermagan. Ну такой спокойный балага o'xshaydi. Lekin bekorchi, takasalten degan anaqalar bo'lgan, tuhmatlar bo'lgan. Bunga nisbatan qo'shilasizmi bu fikrga qo'shilmaysizmi? Ну, по-моему, любой геймерда bunaqa sifatlari bo'ladi. Типа, bo'lmasa геймер bo'lmasdi. Nima deysiz, bu qatli? Ну, Rossiya, Polsha. Именно qanaqa yo'nalish bo'yicha, masalan, qaysi o'yin? Odam o'ldiradigan o'yinmi, uy quradigan o'yinmi, poyga o'yinmi?
yoki boksmi, qaysi anaqa kiber sport bo'yicha o'ynaydi? O'zi sal nimaga takoy kvadratniki ekanda Minecraft deyman. Minecraft o'ynaydi. Rostalami? Counter Strike bo'yicha juda ham mashhur sportchi. Tak. Bu to'g'ri. Bu bo'lsa kerak. Menimcha bu boks o'ynaydi. Чисто если вам на логика носи, самоутвердиться қилиш учун через бокс. Вот. Ман ўз асида спортсменман, ташқи ўзини қаранг. Но яхши болага ўхшайди. Жуда ҳам яхши бола. И, в принципе, симпатичный. Ва жуда ҳам яхши қизга уйланди. Қайси аниқ бўйича, ўйин бўйича? Ну, тахмина. Мускуллари бор экан. Ну, қанақа юнаш, айна қайси ўйинлиги эмас, қанақа юнаш? Пойга, там бокс, футбол, оқ. Бу ҳам бокс. Бокса бу ҳам? Бокса топтимми? Дота. Ух ты, мама прям анака творческий человек. И жуда ҳам кучли киберспортчига ўхшайди. Need for Speed да, анака бомби? Ну да. Поги, поги. Бу как будто футболист, эмес футболистлар ҳам анака яқинлашяпти. Да, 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 да. Қатли деб ўйлайсиз буни? Бу ҳам, по-моему, Озбек. Буни исми Магомед Халилов. Коллапс. Анака никнеймлари ҳаммаси такой прикольный-прикольный, там Рамзес, Коллапс. Творческие люди. Ба, масалан, мамни никнейми нима деб ўйлайсиз мамни? Anaqa. Так. Ну qanaqa nick bergan bo'lardingiz yoki? Bungami? Так. Prins. А, prins mi? Да, такой prins yoki. Yo, хотя были, по-моему, bunaqa narsalar yoqtirishmaydi. По-моему, bu anaqa bo'lishi mumkin. Что-то технически bilan связанный bo'lishi mumkin, типа нейтрон. Нейтрон. O'zi buni nicki juda ham oddiy, в прямом смысле. Simple. О, прикольно. Это он, ну, хорошо, творческий адам. Да, да, да. Бу, кайсы юналыш, ва бунге нима ник берген болардыз. То есть, ник... Пабык. Пабгер. А, топты ма? Нет, просто сізда фикерез етті ма. Пабгер, ага. Ну, если, яш кичкина, по-моему, бұны, где-то 16 яш босы керек максимум. Агар пабгер босы, ойки, там, кара-кадар автоматты нома, масана, AK... Калашников. Это единственный автомат, который я знаю. А, AK-47. AK-47 болса керек, лекин Илья Мулярчук Яторо. Яторо. Ва бу Дота бойича. Ага. PUBG эмас, умман бошқа ойин вообще прям. А, окей. Жахил билан туртдилар. У жахил билан туришга қараганда қанақадир бир жуда ҳам интригующий ойин болса керек. Ба ойлар вообще фарқини билмайман. Тетрис. Тетрис ойнаётди шунақа жахил билан. Нимага қарама ойнайман. Квадрат тушмаяпти. Counter Strike. Qanaqa nick bergan bo'lardingiz bunga? Bu pusi anaqa bo'lsin. Chiholbek. Danger. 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 Aslida esa elektronik. Блин, men ham keluvdi, lekin tipo уже Bu gamer emas. Aha. Bu streamer. Ismi Ibaylanis. Streamerli game o'ynash kerak emasmi? O'ynaydi. Qaysi o'yin o'ynaydi? Bu professional o'ynamaydi, lekin bitta juda ham qiziq tomoni bor. Oldindan aytmayman, просто taxmin qilib ko'ring, qaysi o'yinni o'ynaydi va uzunman. Fikringiz bitta ko'rish. Menimcha PUBG o'ynaydi. Anaqa disclaimer, вообще chimayman o'yinlarda o'xsharsa. Ну, может быть, bu ano cheat shunaqa narsalarni biladidir и как бы ano код-кодларни qara, да, cheat-кодларни aytib beradidir, возможно, Steam'da. Bu ispaniyalik Ibaylanis, u futbol o'ynaydi va futbolni Messi, Pique, Neymar kabi zvezdalar bilan o'ynagan. To есть bu professional futbol o'ynamaydi. Hayotda ham, kibersportda ham, lekin professional futbolchilar bilan o'ynab stream qilgan va shuning hisobidan boyib ketgan. А, просто приглашать қилади и бирга ўйнашади. Да, худди мен сизга таклиф қилганимди. Мен ҳам ҳозир жуда ҳам кучли инсонни таклиф қилдим. Бу ҳам кучли инсон. 96 та лайк қилганман, 96 таби? Ну, где-то да. Так, бу привет. Привет. Кайсы? Бу ям стример ма? Йок. Бу уже мана командасын номи бар. А, OG. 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 Кайсы юналиш бойича ойнайди? Так. Ва мушуларни урадими йўқми? Мушуларни урмайди. Менимча геймер мушуларни урушмайди. Немеси ҳама агрессияси анақа ўйинга кетади. Ўйинга кетади. Вот ўтган сафар мен ҳам худди шу нарсани айтдим. Типа ўйинлар болларни бузади деди. Наоборот, ҳама агрессия ўйинда чиқиб кетиб. Oilangizda kimdir prям геймер бўлиб кетган бўлса, возможно, бу анақа эскапизм. Hayotdan qochib ketmoqchi-da, shu o'yinda zabitsa qilmoqchi. Shuning uchun ular bilan gaplashib, ularni tushunish kerak. Так. Qanaqa nick berasiz va qaysi yo'nalish bo'yicha o'ynaydi taxminingiz bo'yicha? Cutie pie. Nimasi? Anaqasiga qaraydi. I Minecraft bo'lsa, bilmayman. Ismi Notail va Dota 2 bo'yicha o'ynaydi. Aha. Lekin men sizga bitta podkast ketaman, Minecraft bo'yicha chempionatda bo'lmaydi. Shuncha xato qildingiz, mayli. Xola.
Bor ekan. Bor ekan. Bilim, menimcha mana yaxshi giyver chiqardi. Kesi mashu kriteriy bo'lsa. Hammani labida xoli bor. Tak. Qaysi yo'nalish bo'yicha? Dota. Ne ajibi. Dota da nikichi. One Punch. Bu komandalar nomi mi? Bu eski komandasi, hozir boshqa komandada o'ynaydi. Aha. Bitta shu rasmini topdim-da. Qatli deb o'ylaysiz? Indus? India. Yo'q, bu arab. Aha. Nima nick bergan bo'lardingiz bunga? Bungami? Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Aladdin. Shu tabida o'zi. Ну да, Aladdin ham arab bo'lgan. Lekin buni nicki kattakon qilib yozib qo'yilgan Atayev. A, bilidu. Qatta bili o'y bo'lmas. Ismi Ammar va Atayev Ammar Zafakir deb tarjima qilinadi. Juda ham ajoyib nick. Geverli. Hammasini nicki chiroyli bo'lgan, tam elektronik, tam simple, beat, boom ichida i bunda takoy. Ammar Zafakir. Zafakir. Da. Qaysi gamer sizga ko'proq Gamer yoki tam streamer. Menimcha hammasi malatsi. Hammasi zo'r, klassni. Men buni qilaylik, soch ko'k bo'lgani uchun. Buyuraytsa. Ramzes. Ramzes. I nickname klassli. A, nickname. Ko'rinishi ham yaxshi, nickname ham yaxshi va har tomonlama. Tak, kreativ. Da, kreativ. Gamer Ramzes. Aynan shu qizimizni versiyasi bo'yicha. Bitta-ikkita gamerlarni sal adashtirgan bo'lishi mumkin, chunki birinchidan ular har xil o'yinlar bo'yicha o'ynaydi, ikkinchidan asosan o'yin paytida ularni yuzini ko'rmaysiz. Masalan, futbolchini bittada taniysiz, "A, bu Messi, bu Ronaldo", chunki har doim ular yuzi bilan o'ynaydi. A, именно gamerlarni yuzini eslab qolish qiyin bo'ladi, shuning uchun to'g'ri tushunasizlar. Kommentlarni o'qiymiz. Ko'rsatuv vaqtini uzunroq qilsangiz bo'lardi, masalan, yarim soat. Nima deb o'ylaysizlar? Rostdan yarim soat qilsa ko'rarmidingizlar yoki ko'rmasmidingizlar? Qancha ko'p mana shu muhokama qilinsa, shunga yarasha biz fikr chiqarib, ko'rsatuv vaqtini yarim soat yoki 5 minut yoki 15 minut qilamiz. Yo'q, gap yo'q, bu boshqa gap. Ancha o'zimga keldim. Ishtaham ochildi, bosh og'rig'im yo'qoldi, ko'nglim aynimay qoldi. Ancha kayfiyatimni ko'tarding. Ayniqsa Network Speed haqidagi joyi zo'r bo'libdi. Ishlaringga omad. Network Speed bo'lgani uchun kayfiyatingiz ko'tarildimi? Yo'q, men yaxshi ishlaganim uchunmi? To'g'risini ayting. Aka, rahmat. Sizning videolaringizni ko'rib, YouTube ga kirishni va qanaqa qilib ishlatishni o'rgandim. Bizani Instagram, Telegramlarimizga kirib obuna bo'lsanglar, o'shandan keyin Instagram, Telegram, TikTok ga ishlatishni ham o'rganib olasizlar. Balki blogger bo'lib ketarsiz. Ha, quyoshli ob-havo kuzatilmoqda, lekin bu degani suv ostida qum qaynamaydi degani emas-ku. Tahlillaringiz yaxshi, ammo soch o'stirishni kit och qozonda ovqatlanishga nima aloqasi bor? Agar stalbani balandroq qilib qo'yib, unga pushti svet qo'yishsa, odamlar ko'chada yurib ketayotgan payt o'zidan o'zi buvisini eslab qochib ketishi mumkin. O'shaning uchun mushuklar bilan kuchuklar bitta joyda boqilishi noto'g'ri. Shunaqa ekan, ovqatlanishdan oldin ummon nashulasini eshitish kerak. Sizning videolaringizni ko'rsam qornim og'irganingizga tushadi. Menimcha bunga sabab sizning videolaringizda ko'p Ahad Qayyumni ishtirok etishi bo'lsa kerak. Men Ahad Qayyum haqida faqat 1-2 marta gapirdim xolos. Xolosiz Ahad Qayyum o'zini olib kelaman. Faqat videoni tualetda ko'rishga majbur bo'lasiz-da. Qoyil, sizning videolaringizni ko'rib paypoq yamashni o'rgandim. Daraxt ekish haqida video qachon? Undan oldin sochni to'g'ri yuvish haqida video chiqarishim kerak. Keyin tirnoqni to'g'ri manikyur qilish haqida hozirgi qiz video qilib beradi. Va undan keyin etini kiyotganda ipini qanaqa qilib boylash haqida video chiqaramiz. Undan keyingina daraxt ekish, uylanishdan oldin qanaqa shular eshitish, o'yin o'ynayotganingizda sarv kim kiyib o'tirsangiz yaxshimi, qizil kim kiyib o'tirsangiz yaxshimi degan savollarga javoban videolar chiqaramiz. Sizning videolaringizni qanday ko'rsak bo'ladi? YouTube'da topa olmayapman. Iltimos zo'r TV'ga chiqaring. O'sha yerda yaxshi-ku. Mani videolarimni ko'rish uchun birinchi baland bitta tog'ning tepasiga chiqishingiz kerak. Boshingizga haligi zardan yasalgan mana bu uchli narsani kiyib, "Ey tog'lar, menga ko'rsating!" deb baqirishingiz kerak. Keyin uyga eshik minib to'g'ri qaytishingiz kerak o'sha tog'ning tepasidan. Keyin kelib televizorni yoqsangiz, yangi kanal chiqadi, Kiberuz degan, o'sha yerda ko'rasiz. Aka, uxlashni o'rgating iltimos. Uxlashni bilmadim-u, lekin uxlab ketishi hozirgi zamonaviy vaynerlar sizlarga yaxshi o'rgatishi mumkin. Gapimni tushungan bo'lsangiz. Iltimos, meni kommentimni o'qimang debdilar. Yo'q, sizning kommentingizni o'qiymiz. Iltimos, meni kommentimni o'qimang. Bu Kiberuz loyihasi edi. Har doimgidek like bosib, komment yozganingiz uchun rahmat. Videoni ko'rishda davom eting. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ying, chunki haftasiga 2 marta video chiqadi va nimagadir aynan bir kuni chiqqan videoda prosmotr kam bo'lib, boshqa kuni chiqqanlarda ko'p bo'lyapti. Buning sababini nimagadir haligacha tushunganim yo'q.
Shuning uchun videoni ko'ring do'stlaringiz bilan, ulashing, gamer do'stlaringiz bilan, sinfdoshlaringiz bilan, qarindoshlaringiz bilan, agar turmushga chiqqan bo'lsangiz, turmush o'rtog'ingiz bilan, bolalaringiz, ota-onangiz, hamma, nu xullas yomon video emas, to'g'rimi? Ko'ringlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ehtiyot bo'linglar.